Bugun tarmoqlarda aynan 19-iyul sanasida kuchli quyosh chaqnashi tufayli yerga kuchli magnit bo'roni yetib boradi sarlavha ostida xabarlar tarqaldi. Ushbu xabarlar nechog'lik haqiqatga yaqin ekanligini bilish maqsadida astronomiya institutiga keldik. Quyoshda quyosh bo'roni kuzatildi, ammo buni ta'siri bugun emas, balki payshanba, juma kunlari kuchsiz quyosh bo'roni yerga ta'siri bo'lishi kutilmoqda. Quyosh aktivligi paytida bemorlar o'zini yomon his qilishi mumkin yoki bo'lmasa elektron qurilmalarimizga ham shikast yetkazishi mumkin. Xo'sh, magnit bo'ronining inson salomatligiga qanday ta'siri bor? Undan qanday qilib himoyalanish mumkin? Magnit bo'roni bo'lganida yuqori qon bosimiga chalingan bemorlar aziyat chekadi. Surunkali kasalliklar bo'lgan, ayniqsa bronxit, astma bilan kasallangan bemorlar ham aziyat chekadi. Shuning uchun bemorlarni ho'l mevalarni, tinchlantiruvchi giyohli choylardan ichish, vitamin C'ga boy mahsulotlardan iste'mol qilishni tavsiya beramiz. Spirtli ichimliklardan, yog'li, achchiq, sho'r ovqatlardan iste'mol qilmasliklarini tavsiya beramiz. Yo'riqtiruvchi ishlardan o'zligini himoya qilish kerak.